Viloyat hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, qo'pol qoida buzarliklarga chek qo'yish hamda shu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarning oldini olish maqsadidagi reyd tadbirlarining navbatdagisi Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Yangiariq tumanida o'tkazildi. Yo'l harakat qoidasini 179-band talabini bajarmaysiz, ya'ni yon tomonidan ko'rinishda plyonka o'rnatgansiz, lekin ruxsatnoma olmagansiz. Sizning mashinangiz vaqtinchalik ushlatib turishuncha yo'l maydoniga o'tkiriladi, maylimi? Siz yo'l harakat qoidasining 179-band talabini bajarmang. Ruxsatnomasiz qora plyonka o'rnatgansiz yon tomon oynalarini. Sizning mashinangiz vaqtinchalik ushlatib turishuncha yo'l maydoniga boradi. Sug'urta polisingiz bilan ishonchnomangiz vaqti o'tib ketgan. Shu boisdan sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinangiz vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yib turamiz buni o'rtoq haydovchi. E'tirozingiz bormi? Yo'q. Orqa oynasini plyonka o'rnatib, transport boshqaruvchisiz. Buning uchun sizga belgilangan tartibda yo'l patrul inspektori xodimi ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiradi, vaqtinchalik mashinangizni jarima maydonidan olib borib qo'yib turadi. Haydovchilik guvohnomasi yo'q odamlar transport boshqaruvchisi uchun sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiradi, yo'l patrul inspektori va mashinangizni vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turamiz. Hurmatli haydovchi, yo'l patrul xizmati inspektori sizga to'xtash ishorasini berib turdi. Ikkinchi postda ham to'xtash ishorasini berib turdi, siz to'xtamaslikka harakatlanib tursiz. Uchinchi postda to'xtatib turibmiz, to'xtatib tursiz. Yo'l patrul xizmati inspektori hujjatlaringizni so'rab turdi, haydovchilik guvohnomasini taqdim qilolmay tursiz, yuk avtomashinasini boshqarib yursiz, to'g'rimi? Mumkin emas-ku. Ichki ishlar organlari, ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarishingiz kerak-ku. Shunchalik targ'ibot ishlari, tashviqot ishlari olib borib turibmiz. Yana tezlikni oshirib, birinchi inspektordan ikkinchi inspektorga borincha, ya'ni keyingi posta borincha tezlikni me'yorida oshirib tursiz. Aldığınızdan bir transport vasitası çıkıp kalışı mümkün, piyada çıkıp kalışı mümkün. Özünüzde bir toru kulasa çıkarmadınız mı? Çıkardım. Haydovchilik guvohnomasi neye gelmişsiniz? Ola. Takdım kılır mıydı Rusku? Yüklemeke geldim, uyda kalp geçmişim ha. Yük yüklemeke? Ola. Yük taş faaliyeti bile kullanırsın, doğru mu? Lekin haydovchilik guvohnomasi boshqarasmi avtotransport vositasini? Uyda qat'iy damazdim. Haydovchi yo'l chiqishdan oldin tegishli hujjatlari bo'yicha yo'qligini, transport vositasini soz yoki nosozligini ishonch hosil qilgandan keyin yo'l chiqishi kerak. Siz bemalol yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmasdan to'xtatganingiz keyin boshqarib tursiz. Qaytadan mashinani to'xtatdi. Hurmatli haydovchi, sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasiga asosan transport vositangiz vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga qo'yiladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Soha xodimlarining maqsadi kimgadir moddiy ziyon yetkazish yoki kimnidir haqoratlash emas. Aksincha, haydovchilarning yo'llarda harakatlanish chog'ida madaniyatli bo'lishlari va yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash hamda bu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishdan iboratdir. Shunday ekan, yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini unutmaylik. Reyd tadbirlari davom etadi.